Audio Jungle. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, sog'imisizlar, omonmisizlar, bayramingizlar muborak bo'lsin. 2-sentyabr sanasi azizlar, yurtimizda bayram shukuhi davom etmoqda. Ayni paytda yaqinlar tabrigi ijodkorlari Qatag'urg'on tuman Fayzkent qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir el u xalqning xizmatida bo'lgan, 4 nafar farzandga chiroyli ilm bergan, tarbiya bergan Abduhalim amakimizni bugun 60 yoshli tavallud ayyomlari bilan barcha farzandlari nomidan xonadonlariga xursandchilik ulashamiz va go'zal hadiyalarni yetkazib qo'yamiz. Xonadon vakillarini xursand qilamiz birgalikda. Marhamat, ketdik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, Fayzli xonadonga tashrif buyurgan qadrli mehmonlarimiz, barchalaringizga a'lo kayfiyat tilaymiz. Yaqinlar tabrigi ijodkorlari bugungi Fayzli xonadonlaringizga tashrif buyurarkanmiz, shaxsiy bayramlarni nishonlayotgan Abduhalim amakimizni 60 yoshli tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun farzandlar nomidan xursand qilish uchun kelganmiz. Imkon bo'lsa o'zlarini bitta guldiroq qarsagilar sadosi ostida kutib olamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, marhamat. Farzandlar, nabiralar, kelinlar, kim bo'lasizlar? Fayzli xonadonga tashrif buyurgan barcha qadrli mehmonlarga o'zimizni o'zbekonalik tili assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar, ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun barcha farzandlar niyat qilib Abduhalim amakimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun alohida tayyorgarlik ko'rganlar. Abduhalim amaki, assalomu alaykum. Shaxsiy bayramlaringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, tanishingiz sog' bo'lsin. Ozoda onamiz bilan qo'sha qaring, farzandlarini huzurini, halovatini ko'ring. Ikki dunyo saodatiga muyassar bo'ling. Bugun barcha farzandlar, kelinlar, kuyovlar, nabirajonlar otamizni, onamizni xursand etamiz. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar deya niyat qildilar. Hozir kirishdan oldin Aljon akam bilan ancha suhbat qurdik. Akajon, hozir xonadoningizga tashrif buyurar ekanmiz, dadangizni, ayangizni xursand qilamiz. Sizning nomingizdan nima so'zlar bilan tabriklaying? Otangizni, onangizni tanimasam hayotda qanaqa inson ta'rif bering desam, otam bir umr biz farzandlarini kamolimiz uchun tinimsiz mehnat qildilar. Shifokorlik kasbini tanlab, elga, xalqqa yordam qildilar. Qilib tarbiya qildilar. Otam
onam biz farzandlarni deya yashadilar. Peshonalarga tushgan ajillarga, sochlarga tushgan qorqirovlarga biz farzandlarni aybu xatolarimiz bo'lsa ming bor uzr so'raymiz. Otajon, onajon baxtimizga sog' bo'ling. Dunyo turguncha turing. Siz bergan tarbiya, siz bergan ilm ila hayotda obro' mansabga, mol dunyo hurmatga ega bo'lib turibmiz. Barchasi otamni, onamni soyasi ostida. Orzularimizni chek-chegarasi yo'q. Niyatlar qilyapmiz. Allohim nasib etsin, kuch-quvvat bersin, davlat bersin. Otam mana pensiya yoshlariga yetibdilar. Endi kelasi yillarga umra safarlariga, haj safarlariga yuborib, hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarda ehson dasturxonlarini yozib, chiroyli yubiley to'ylarini qilib berishlik nasib etsin. O'g'illarimni tug'ilgan kuni, qizalog'imni tug'ilgan kuni deya tinimsiz mehnat qilib, bizani bayramlarimizni chiroyli qilib, xursand qilib o'tkazib berganlar. O'g'lim, jo'ralaringni chaqir. Qizim, nigonalaringni chaqir, tug'ilgan kuning bayram qilib beray deya tinimsiz mehnat qilgan bizni deya xursand qilishga harakat qilgan otam, onam baxtimizga sog' bo'lsinlar. Otamizni, onamizni yaxshi ko'ramiz. Qalbimizdagi barcha ezgu niyatlar otam uchun, onam uchun. Bugun xursand qilamiz ajoyib sovg'alar bilan. Otamni, onamni bir bag'rimizga bosib niyatlar qilganmiz xursand qilishlikni deya. Marhamat qilamiz, imkon bo'lsa qadrdonlar sovg'alaringizni bemalol darajalaringizga topshirib qo'yasizlar. Butun osqasi kelar bilan bayramingiz muborak bo'lsin. Yurupman Farzandlarni sovg'alarini qabul qilib olasizlar. Ikkinchilardan qo'ylar quchoqlab quchoqlab. Bobojonni, buvijonni. Umringlar uzoq bo'lsin, bayramingiz muborak bo'lsin. Farzandlar niyat qilib, tullolarga teng onajonimizga deya turli uzuklarni taqdim etyaptilar. Abdusalom amakimizni singil jonlari, ajoyib sarfolarni, ota-onamdan qolgan meroslarim deya sovg'alarni taqdim etmoqdalar bag'rlariga bosib. Do'stlar, yaxshi niyatlar ila sarfolarni taqdim etmoqdalar. Ko'p pullarni yig'ib qo'yibdi. Vaqt
kelgan marlar libos qo'yasizlar bayramlar muborak bo'lsin. Umrini uzoq bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Zubayda singlingiz bilan Ammajon bilan suhbat qurdingiz-da. Otamızdan, onamızdan qolgan 10 ta farzandmiz. Akajonim boshimizda bosh bo'lib, otamiz o'rnida ota bo'lib, onamiz o'rnida ona bo'lib, hamma singiljonlarni holidan xabar olib, bizni xursand qiladilar. Bugun akajonimiz tug'ilgan kunlarida bayram qilaylik, bir surprizlar qilaylik deb niyat qilganmiz. Hamma jigarlar xonadonlarida yig'ilganmiz. Albatta, ota-onamiz bizga shunaqa chiroyli tarbiya berganlar, bu shunaqa quvonchli kunlarimizda, yaxshi yomon kunlarimizda yelka-yelka turishni o'rgatganlar. Bugun akajonimizni tabriklaymiz deya barcha jigarlar xonadonlariga tashrif buyurganlar. Bugun hammalarini bugun surprizlari, orzu istaklari, qalblarda ezgu niyatlar juda ham ko'p. Sizni xursand qilish uchun hali dasturimiz davom etaveramiz. Sizni xursand qilishda sovg'alarni taqdim etaveramiz. Hozir esa xonadonga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarni taklif qilsak, bir-birgalikda ozoda onamiz bilan mazza qilib davra raqslariga tushasiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Marhamat qilamiz farzandlarni, kelinlarni, kuyovlarni, nabirajon.
Marhamat, davom etamiz shoshib qo'shiqlarimiz bilan. Bo'lmasa yigitlar, hamma mehmonlarni taklif etamiz. Bayram bayramimiz bo'lsin. Nuriya kunlar muborak bo'lsin. Katta rahmat, hurmatli mehmonlar. Bugun do'stim, jo'ram, sinfdoshim Abdulinjon Dasturxoniga xush kelibsizlar. Ukajon to'g'ri aytdingiz, 60 yosh Allohni bergan ancha umri. 60 dan keyin Allohdan umr so'raladi. Bugun mana qarindoshlar, do'stlar, sinfdoshlar, sinfdosh ayollar ko'zim tushyapti, hamma do'stim sabrlar degan. Barcha yaxshi niyatlar hammasiga bo'lsin. Ha jo'rlarni o'tirib ta'rifladi, salom aytasiz boshoqlarsiz deb. Endi hayot shunaqa narsa, oqar daryo kabi. Endi o'sha 80-chi, 90-chi yillarda sizdagi imkoniyat, vaziyat shunaqa bo'ldi, o'sha yo'ldan ketilganda siz anchasiga erishardingiz, lekin singillarim, ukalarim deysiz. Rahmatli otangizni oxiracha turib yurdingiz, xabarimiz bor. Akalarni vazvas albatta singillarni ukalarni hayotida ancha muammolar bo'ldi, yaxshi kunlar bo'ldi. Hammasiga siz sherik bo'ldingiz, hammasi yontur. Bu katta mehnat, qora mehnat. Sabab o'zingizni hali ruslarda karyera deydi. Hammasini shu yaqin qarindoshlarga almashdingiz. Bu katta matonat, bu katta mehnat, chunki o'zini o'ylaganlar hayotda nihoyatda ko'p. Qolganlar bir gap bo'lar. Yo'q, lekin siz shoyda bosh farzandsiz, bilasiz, mardonavor yengib o'tdingiz. Endi nima deyman, xulosa sifatida. Shu qilingan yaxshiliklar hammasi Allohdan, farzandlarni mehri bilan, nevaralarni quvonchi bilan, ko'chada, to'ylarda, xalq ichida yurganda sizga bir katta obro'ingiz yaxshi, yanada obro' bo'lib qaytsin. Orqangizdan yaxshi gaplar eshitamiz, bundan keyin doim eshitaylik. Sizga sog'lik, salomatlik, Alloh tomonidan qancha umr berilgan bo'lsa, chiroyli yashashdi. Bandasiga muhtoj bo'lmasdan, nomardlarga muhtoj bo'lmasdan yaxshi yashash tilab qolamiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Do'stlar sovg'asi bor ekan, marhamat qani. Kichkina bo'lsa, katta bo'lsa.
Assalomu alaykum. Aziz o'rtoqlar, birodarlar, og'aylar. Buni asli yosharib yurishiga sababchi sinfdosh Ozoda oyim. Ko'p insonlarning tishlari tushib ketdi, sochlari oqarib ketdi. Lekin yoshligimizdan biz bilamiz, do'stmiz. Otamiz podachi, buni otasi podachi. Ko'p mana shu yoshligimizdan biri asli Ozoda sinfdosh buni anosini ko'rib-ko'rib qolganlarni aytamiz. Ozoda sinfdosh kiyarimini qo'shaqari baxtli bo'ling, ona bo'ling, yuzlarga kiringami, hamisha jo'ramiz shunday yoshartirib yuringami. Uzoq umr ko'ringizlar, mana sovg'amiz bilan ozgina muhtemal. Ketib qolmang Ozodani, ketib qolmang. Vahidan aka, Abduhalim amakimiz bilan Ozodonamiz sinfdoshmi? Sinfdoshmi? Bo'lmasa sinfdosh qizlar ham kelgan ha bugun davrada. Ularni ham taklif qilaylik, sinfdosh qizlarni ham taklif etaylik. Ozoda onamizni ham tabriklash istagida turibdilar. Bo'lmasa ikkilari ham olmish yoshni qarshi olyaptilar yubiley to'ylari. Sinfdosh qizlarni taklif etamiz, imkon bo'lsa 41 yil ortga qaytsak, nazar solsak, sinfdoshlarning to'yi ham zo'r bo'lgan bo'lsa kerak menimcha. Qizlar, yigitlar, hamma sinfdosh bir-biridan tortinmas, chiroyli to'y bo'lgan o'sha paytlar. Kelinglar, yana bir to'y qilamiz bugun. Mana yubiley to'ylari bo'lyapti. Yigitlarni taklif qilganimizda qizlar xafa bo'lib qolmasin. Abduhalim amakimizni jo'ralarini chaqirganda Ozoda onamizni dugonalari qolib ketmasin. Keling, kelin guvohga so'z beramizku. Marhamat, kelasizlar. Sinfdosh qizlar, sinfdosh qizlar, hammalaringiz kelinglar, hammalaringiz yigitlarni taklif qilamiz hozir hammasini. Hamshira do'stliklaringiz, sinfdoshliklaringiz ya ko'z tegmasin. Mikrofonlarni havola etamiz. Bugun sinfdoshlaringizni shukronalik kunlarida tabriklab qo'yasizlar. Marhamat. Kimdan eshitamiz tabrik so'zlarini? Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu davra qatnashchilari, mana bugun bir ajoyib kunda, namunali oilada 1964-yillarda tug'ilgan sinfdoshlar, mana qizlar 60 yoshni yubileyini nishonlab o'tiribmiz. Mana bugun sinfdoshimiz Abdalimni yubiley kunlari Ozoda dugonamiz bilan birga yashab, mana 4 ta farzandni dunyoga keltirib, bulardan nabiralar dunyoga kelgan, bolalari ishlab, o'qishlarini bitirib, ishlab, o'zlarini kunlarini o'zlari ko'rib, yaxshi joylarda ishlab yuribdi. Sinfdosh, bugungi kuningiz yubileyingiz ulug' bo'lsin. Dugonam bilan qo'shaqaring. 100 yoshlarda ham mana shunday yoningizda hammamiz turib, yubileylarni nishonlab yurayik. Dugona singli ham qulli bo'lsin. Birga qo'shaqarib yuringlar. Mana shu kunlarni ko'pini ko'rish hammamizga nasib etsin. Tabriklaymiz yana bir bor. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ana endi sinfdosh yigitlarni ham taklif etamizda. Navbatda qo'shiqlarga havola etamiz. Sinfdoshlar bir yoshlik davrlarini eslab, bir davra raqslariga tushasizlar. Marhamat qilamiz shu qo'shiqlarimiz Abduhalim amakimizni sinfdoshlari, Ozoda onamizni sinfdoshlari uchun marhamat. Ketdik birgalikda. Marhamat. Imkon bo'lsa. DJ'larimiz. Ha, sovg'alar bor. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Bu sizga, mana bu sovg'a esa Ozoda onamizga. Bitta qarsak olib qo'yamiz. Qarindoshlar bormi sizlar? Qarsaklar bilan qo'llab turamiz, qarsaklar bilan. Imkon bo'lsa sinfdoshlar uchun shu qo'shiqlarni havola etamiz. Marhamat. Barcha sinfdoshlarni taklif etamiz, mehmonjonlarni ham. Marhamat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Marhamat sinfdoshlarni taklif etamiz. Ko'nglingiz uzoq bo'lsin. Bayramlar bo'lsin bizlar. Hey yashay. Ozoda onamiz 4-chi o'g'ilga maktabda ham shunaydilarmi? Kunim bo'ldi beqaror. Seni gulur beymana. Asingni bayoqayna. Yetma yuringda hana. Ayring gelding yonuma. Ana yo'lda qolgan sinfdoshlarni taklif etamiz, qolgan sinfdoshlarni. Sen sonra mı? Mala bir bak, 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 mala bir b
yashab yonuna Kim sevar yar sen söylemeleri bari Bana bir bağ var, bana bir bağ var Bana bir bağ var, bana bir bağ var Bir damla daha ya da tuttuk bize ayı
Ujonimni tabriklayman deya kutib turibdilar. Birinchi Shabnam qizdan boshlar ekanmiz. Marhamat. Xush kelibsiz aziz mehmonlar. Davramizning ko'ri sizniki. Bugun jo'shar qalbda orzular, qalbimizning to'ri sizniki. Assalomu alaykum bobojonlar, buvijonlar. Sizni Shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz. Yuzlarga kiring. Это русча сирда. Русча сирда. Yo'q. Bu haqida yo'qda boshqa sherlar. Mayli bittasi, qaysidan bo'lsin. Mohinurmi? Mohinurni ismi ham chiroyli ekan, o'zi ham chiroyli ekan. Bobojon bilan buvijonni tabriklab qo'ying. Nazarjonni tabriklayman. Yuzlarga kiring. Yaxshi bo'lsin. Tabriklayman. Sizni yaxshi ko'ramiz. Bitta quchoqlab yuzlaridan o'pib qo'ying bobojonni. Qarsaylar bo'lsin, qarsaylar bilan qo'llab qo'yamiz. Yigitlardan bormi? Yigitlardan tabriklaydiganlar? Kelinglar. Marhamat. Otajon tug'ilgan kunlaringizni tabriklayman. Yuzlariga kiring. Baxtimizga sog'bo'ling. Onajonnicha, onajon. Onajonga ham. Onajon, sizni ham yaxshi ko'ramiz. Yuzlariga kiring. Baxtimizga sog'bo'ling. Bitta quchoqlab o'pib qo'ying yuzlaridan mahkam. Bobojonni ham, buvijonni ham. Kelin, kelin. Rayhona bilan kim? Aminjon, marhamat. Otajon, onajon, sizning shukrona kuningiz bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Qarsaylar bo'lsin, bayramingizlar muborak bo'lsin. Rayhona qizdan eshitamiz. Otajon tug'ilgan kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Otajon, onajon, baxtimizga doimo sog' bo'ling, dunyo turguncha turing. Qarsaylar bilan qo'llab qo'yamiz. Bo'ldimi hamma tabriklar bo'ldimi? Tabriklaydiganlar yo'qmi? Ana endi Abduxalim bo'y, mikrofonlarni o'zingizga havola etamiz. Farzandlarni, nabiralarni niyatlari bitta. Bugun otamizni, onamizni xursand qilamiz, duolarini olamiz deya. Sizni aytgan duolaringiz ijobat bo'ladi albatta. Tilingizdan chiqqan har bir so'zlarga farishtalar amin deydi. Qolaversa xonadonimizga shuncha mehmonlar kelganlar, mehmonjonlarga xush kelibsiz deya farzandlarni duo qilib qo'yasizlar marhamat. Assalomu alaykum barcha mana shu yerga yaqin meni qutlab turgan aziz mehmonlar, singillarim, kuyovlarim, ukalarim, barchangizga katta rahmat. Mana shu bugungi tantanaga sizlar katta sababchisizlar. Sizlar amalga oshirdilaring. Men juda xursandman. Mana bu yerda do'stlarim xursandchiligimga qo'shilyapti, qudalarim xursandchiligimga qo'shilyapti, aziz mehmonlarim bor. Hamma-hammasiga men katta rahmat aytaman. Juda ham xursandman bugun. Men yoshlarga tilagim shu. Yurasmi o'ligan? Ularni ham, mana nevaralarimni ham, ukamlarni ham barchasini yubileylarida mana shunday 60 yoshga kirgan vaqtda men kabi og'aynlari, ukalari, singillari, kelinlari, do'stlari birga bo'lishsinlar, tabriklab tursinlar. Biz hammamiz. Hammamiz. Mana shu davrda o'tirganlar ishtirokchi bo'laylik. Men yana bir marta aytaman. Hamma mana shu meni xursandchiligimga qo'shilib o'tirganlar, qo'shganlar bilan qo'shcha qarsinlar. Farzandlarini, nevara, chevaralarini huzurlarini ko'rishsinlar. Hammalarini xonadonlarida faqat to'y tomosha. Mana shu bugungidek tug'ilgan kunlar, nishonalarni tabriklab barchamiz birga bo'laylik. Mana birga o'qigan sinfdosh qizlarim ham shu yerda. Yaqin kelinlarim, singillarim, hammasiga katta rahmat aytaman. Bular xizmat qilishdi, xursandchiligimga qo'shilishdi. Shular sababchi mana shu bugungi davrani tashkillashtirdik. Sizlarga ham katta rahmat. Tabriklaringiz uchun,
bizni xursandchiligimizga qo'shilib turganlaringiz uchun, mana shu xonadonga kelib turib, ozmi ko'pmi xizmatlaringiz uchun katta rahmat. Hammaga katta rahmat. Oilasi bilan tinch bo'lsin. Faqat yaxshi kunlarida to'y tomoshasida birga bo'laylik. Barcha niyatlarim ularga yaxshilik. Hammasi xursand bo'lsin, sog'-salomat bo'lsinlar. Shifokor sifatida aytaman, oilasi bilan tinch bo'lsin, sog'lom bo'lsinlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi juftni halolingizga havola etamiz mikrofonlarni. Ozodona, bugun Abduhalim amakimizning tug'ilgan kunlari, shaxsiy bayramlari. Tabriklab qo'yasiz. Bugun quvonchli kunlarda yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Marhamat qilamiz birgalikda. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bizni oilamizga, shunday quvonchli kunimizga kelganingiz uchun hammalaringizga rahmat. Bollarim, avvalambor eng nimamiz bollarimni sog'ligi. Har doim bollarim sog' bo'lsin. Sog'lik bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Allohimga shukr, meni shunday bollarim borligiga. Allohim shu bollarim, nabiralarim huzur halovatlarini xuddi men ko'rgan kunlarni ko'rsin. Xuddi mana shunday yaxshi kunlarimdek, bollarimda ham boshida shunday kunlar bo'lsin. Allohim farzandlarimni farzandlaridan ko'rsin. Bollarim meni siylabdi, bollarimni Alloh siylasin. Allohim bollarim sog' salomat bo'lsin. Nasib etsa shu bollarimni, nabiralarimni nikoh to'ylarida ham mana shu mehmonlarim hammalari shunday to'rkis tuval kiysin. Allohim eng yomon kunlarimiz anchilik bo'lsin. Bugungi kunimda hammaga ravo ko'raman. Allohim mana shunday kunlar hamma ko'rsin. Katta rahmat. Qaynisinlarimga, qaynilarimga katta rahmat. Sizlarni olib kelib shunday tashkil qilganlari uchun qaynilarim bilan qaynisinlarimga judayam katta rahmat aytaman. Qaynisinlarim gaplashib sizlarni olib kelgan ekan. Hammalariga rahmat. Ayniqsa Zubayda ammamizga. Bizani bir haftadan beri tinch qo'yganlari yo'q. Akamni tug'ilgan kunlari chiroyli bo'lishi kerak, zo'r bo'lishi kerak deya. Umrlari uzoq bo'lsin. Shahrizoda qiz kim bo'ladilar? Shahrizoda qiz keling bizani yonimizdan. Bobojonni yaxshi ko'rasizmi? Buvijonni ham yaxshi ko'rasizmi? Bir tabriklab qo'ying. Otajon, buvijon, tabriklayman, yuzlarga kiringizlar. Doim boshimizga omon bo'lib yuringizlar. Salom aytib beraman. Otam ishdan kelsalar, to'lib ketar uyimiz, ko'kka itkudik bo'lib. Qay joyda men boshqatdan aytamiz, xo'pmi? Boshqatdan tasvirchakingizga aytamiz, o'sha joyni kesib tashlaydi. Bobojonni bugun tug'ilgan kunlari she'ringizda marhamat chiroyli qilib o'qib berasiz. Otam ishdan kelsalar, uyimiz to'lib ketar. Ko'kka yetkudik bo'lib. Xursandlikdan bo'yimiz. Harsela bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, bayramingiz muborak bo'lsin. Har qadam oq olar boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola, o'zimcha hali ham bolaman bola, goh yolg'on gohida rostdir bu dunyo, ota-onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona baxtni izladik, yerdan izlolmay ko'kni ko'zladik, qo'shiqlar kuyladik, ko'p bor bo'zladik, topgan shuhratidan mastur bu dunyo, ota-onamning poyidan pastdir bu dunyo. Dunyoni boshingdan balandga qo'yib, o'zing turgan shohga olovlar qo'yib, so'ng foyda yo'q yig'lasang to'yib to'yib, o'zicha osmonga mosdir bu dunyo, ota-onamning poyidan pastdir bu dunyo. Hurmatli otajonlarimiz, onajonlarimiz, biz farzandlarni baxtimizga sog' omon bo'linglar. Bizadan qancha ko'proq sovg'a olsanglar, yaratganingizdan bizga beraveradi. Biz farzandlarni boy bo'lishimizni xohlasanglar, bizlarni pullarimizni olaveringlar, sovg'alarimizni olaveringlar, yaratgan bizga beraveradi. Umrini bahorini nishonlayotgan kelin boshchilari xonadonlarga tashrif buyurgan ekanlar, biz kelin boshchilarimizni taklif etamiz, kelin salomlarimizni imkon bo'lsa qo'yib beramiz, kelinlarimizni salomlarni qabul qilamiz. Qarsilar bilan qo'llab turamiz, qarsilar bilan opa-singillar. Bo'lmasizlar. Boringlarga shukr. Xonadonlarimizga ham yaxshi kunlar bo'lsin. Boshida ro'mol qo'ri bor, yuzida imon qir bor.
yaşayınlar kızlarım. Hoş geldiniz benim kuşakarınlar. Olmuş yaşka kırken diye manışındayız. Siz ölüp salam verip durunlar. Kekselerge, uzlarına oluk insanlarge, yaş kekselerge, katta rahmatlarge. Salamların üçüncü diyem katta rahmat. Bahtlı bulunlar, hoş geldiniz benim kuşakarınlar. Cuvalı cuvalı bulunlar. Bizim bayramımızın gore bizim. Bola şollagi midir qoyadlar ozod onamız. Umurlar uzoq bo'lsin, hayotlar shirin shakar bo'lsin. Diyaptilar. Mana nabira jonlarim shirin shakar bo'lsin deya shirinliklar midir qoyadlar. Umurlar uzoq bo'lsin. Ana endi sirdoshlarni oilaviy apa singillarni marhamat aka-ukalarni taklif etamiz. Nabira jonlar bilan birgalikda yigitlarimiz istalik uchun suratlarga tushib qo'yadlar. Umriyle uzak olsun, tanıcılar uzak olsun. Foto suratları takip edemiz. Abdülhalim bu ev umriyiz uzak olsun. Ozod onamızdan kuşak arayın. Hoca ota, hoca ona buluyorlar. Farzandan fakat ortalardan yaşlı niyetle işliyorlar. Çöyli uyla kısırlar, dangılla tuyla kısırlar. Ota onasını kursan içine devam ediyorsunlar. Konadolarda bulgen kursançılık ayyomlarını kün ertege çıkma tarımalarımızdan küzatıp orasılar. İnternette yakınlar tabiri yosuylar. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanalları da çıkadı. O bulgen bulasılar ve tuğluk variyantdaki video rolüken kuruşlarınız mümkün. Biz otakı gen bu seyimim var uzun. Bayramlarına yaşı uçuzuyla. Sağ bulasılar, aman bulasılar. Rahmet abone ol. Sağ buluyla.